Alloh azza va jalla bizlarga infoq ihson qilishlikka, yaxshilik qilishlikka buyurdi. Haqiqiy infoq ihson qiladigan mu'minlar qanaqa bo'lishligi haqida Alloh taolo aytadi. Astag'firullah. Allazina yunfiquna fis-sarra'i wad-darra'i wal-kadhimina al-ghayza wal-'afina 'anil nas wallohu yuhibbul muhsinin. Ya'ni mu'minlar shunaqangi kishilar bo'lishadiki, qiyinchilik paytlarida ham, boy bo'lgan paytlarda ham infoq qilishadi, yaxshilik qilishadi. Va g'azablarini yutishadi. Mu'minlar ozor berib, g'azablantirib qo'ysa achchiqlarini yutishadi. Nafratlari, alamlarini odamlarga sochishmaydi. Wal-'afina 'anil nas va insonlarni avf qilishadi. Ularni kechirishadi. Ularning xatolarini avf qilishadi. Vallohu yuhibbul muhsinin. Alloh muhsin bandalarini yaxshi ko'radi deydi. Mana bu infoq ihson qilishlik bilan, odamlarning xatosini kechirish bilan, odamlarni avf qilish bilan muhsinlik maqomiga ko'tariladi. Va Alloh mana bu muhsin bandalarini yaxshi ko'radi. Ularni darajatini ko'taradi. Ularni jannatga kiritadi. Bir kuni payg'ambarimiz alayhisolatu vassalomga oyat karima nozil bo'ldi hadis surasidan. Estaizu billah. Man zallazi yuqridulloha qardan hasana fayudha'ifahu lahu va lahu ajrun karim. Alloh aytadiki, Alloh yo'lida infoq qilmaysizlarmi? Yer va osmonning mulki Allohniki bo'lsa deb turib, hatto aytadiki, kim bor Alloh yo'lida qarz hasana beradigan, bas Alloh unga ajrini ko'paytirib beradi. Mana bu oyat nozil bo'lganda Abu Dahdoh roziyallohu anhu aytdilarki, ey Allohning rasuli, Alloh bizlarni infoq, ihson qilishlikka buyurib, orqasidan yana Alloh yo'lida qarz bering deyaptimi? Deganlarda ha dedilar. Alloh bizlardan qarz so'rayapti dedilar. Abu Dahdoh aytdilarki, ey Allohning rasuli, mana Madina-i Munawvarada bir xurmo bog'im bor. Mana shu xurmo bog'ini Alloh yo'lida qarz hasanaga infoq qildim mu'minlarga dedilar. Shunda payg'ambarimiz alayhisolatu vasallam aytdilarki, ey Abu Dahdoh, ana o'sha qilgan sadaqotingning evaziga Alloh senga jannatda xurmo bog'ini beradi dedilar. Xurmo bog'ini senga Alloh hadya qiladi dedilar. Ana bu xabarni eshitib Abu Dahdoh roziyallohu anhu tezda xurmo bog'larga bordilarda, u joyni qarasalar, ayollari Ummu Dahdoh bor edi. Ey Ummu Dahdoh, chiq xurmo bog'dan. Qo'lingdagi narsalarni tashladilar. Abu Dahdoh bu xurmo bog'ini Alloh yo'lida qarz hasana qildi. Shunda Ummu Dahdoh ayollari aytdiki, ey Abu Dahdoh, jannatdagi xurmo bog' sizga muborak bo'lsin dedi. Ulamolarimiz aytishadiki, Abu Dahdoh roziyallohu anhu ni jannatga kirib xurmo bog'iga erishligi emas, bu joyda Abu Dahdoh jannatga kiradi. U jannatiy bo'ladi degani. Unga jannat xush xabari berildi degani. Chunki bu xush xabarni Rasululloh akram sallallohu alayhi vasallam berdilar. Agar bizlar ham Alloh yo'lida miskin, bechoralarga infoq qiladigan bo'lsak, inshaalloh jannatga kiramiz. Alloh gunohlarimizni kechiradi. Buni ajrini, mukofotini albatta Alloh ziyoda qilib beradi.